kasalxonada bir shifokor qiz bor ko'rinishi chiroyi qaddi qomati har qanday erkakning havasini keltiradigan darajada odobu axloqi ham tahsillarga sazovor biroq yoshi qirqdan o'tgan bo'lsa ham turmushga chiqmagan vaqti vaqti bilan buning sababini so'rab turishadi shunda bu qiz o'ziga yarashgan tabassum ila ko'nglimga munosibi topilmayapti deb qo'ya qoladi ammo bir kun ko'ngliga o'tirgan insondan shu savolni eshitgandan keyin sababini batafsil aytib bermoqchi bo'ldi qiz shunday dedi shuncha yoshga yetsam ham turmushga chiqmaganimning sababi men bir insonni bilaman u beshta qiz farzand ko'rgan xotini oltinchisiga homilador bo'lganida bunisi ham qiz tug'ilsa bolani ko'chaga tashlab kelaman deb qasam ichib yuborgan lekin afsuski oltinchisi ham qiz tug'ildi ota o'z qasamida qolib kechqurun chaqaloqni olib chiqib ketib odamlar gavjum bo'lib o'tadigan yo'llardan birining bo'yiga qo'yib kelgan ertalab borib qarasa qizchani hech kim olib ketmagan o'sha joyda yig'lab yotibdi uyiga qaytarib olib kelgan shu zayilda 3 kungacha har kecha ko'chaga tashlab kelgan ertalab qaytarib olib kelgan nihoyat hech kim olib ketmagach taqdirga tan berib qizchani olib qolishga majbur bo'lgan shundan so'ng ayol yana homilador bo'ldi bu safargisi o'g'il tug'ildi biroq dunyoning bir kamligini qarangki o'g'il tug'ilishi bilan birinchi tug'ilgan to'ng'ich qiz olamdan o'tdi oradan ma'lum vaqt o'tib ayol ikkinchi o'g'lini tug'di ikkinchi qiz vafot etdi shu ravishda beshta o'g'il ko'rdi ammo har biriga bittadan qiz qurbon bo'ldi faqat o'sha oxirgi tug'ilgan qizgina qoldi yillar o'tdi farzandlar katta bo'lishdi işte. ona olamdan o'tdi ota betob bo'lib qoldi uni parvarish qilaman deb qiz o'zi turmushga chiqmasdan ukasini o'yladi shoyatki kelin esli odobli bo'lsa otamga qarar dedi aytganidek kelin ko'ngildagidek shirin suhan epchil va qo'li gul edi biroq o'g'il vafo qilmadi yaxshi lavozimga o'tishi munosabati bilan shaharga ko'chib ketdi keyin ikkinchi ukani o'ylab joylashdi undan keyin uchinchi to'rtinchi beshinchisi ham uylandi lekin hech biri na o'g'il na kelin otani parvarish qilib issiq sovuqdan xabar olib kirini yuvib ovqatini tayyorlashda qizning o'rnini bosa olmadi ayniqsa qizning mehri hech kimda topilmasdi shunday qilib ota tilab tilab topgan o'g'illardan vafo ko'rmadi tashlab yubormoqchi bo'lgan qizining o'rnini hech kim bosa olmadi bilasizmi o'sha qiz kim o'sha qiz menman men faqat otamning xizmati uchungina turmushga chiqmay qolib ketganman otam har kuni yig'lab haqqimga duo qiladi hayotda qattiq adashganidan afsuslanadi hatto mendan kechirim so'rab yig'laydi